Pentagon Ukrayna so'ragan raketalarni ishlab chiqarishni tezlashtiradi. Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizda yangi bo'lsangiz, videolarimiz kengroq tarqalishi uchun podpiska va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. AQSh Mudofaa vazirligi Stinger Zenit raketa majmualari va Javelin tankga qarshi raketa majmualarini ishlab chiqarishni tezlashtirishni rejalashtirmoqda. Bu haqda SN xabar bermoqda. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, AQShning Stinger raketalarini ishlab chiqarish liniyasi yopilgan, ammo xorijga sotish buyurtmalarini bajarish uchun u qayta ishga tushirilgan. Pentagon vakili Jessica Maxwellning so'zlariga ko'ra, hozirda samarali ishlashni ta'minlash uchun ishlab chiqarish quvvatlarining bir nechta variantlarini ko'rib chiqilmoqda. Uning ta'kidlashicha, qo'shimcha ishchilarni yo'llash, jihozlash, eskirgan qismlarni almashtirish va ishlab chiqarish uchun qo'shimcha asboblar sotib olish mumkin. Qayd etilishicha, hozir Stinger raketalarining partiyasini ishlab chiqarish uchun 1,5 yildan 2 yilgacha vaqt ketadi. AQSh Mudofaa vazirligi Javelin raketalarini ham ishlab chiqarishni ko'paytirishga ishonmoqda. Telekanal tomonidan ko'rilgan hujjatlarda 2022 yilga borib Mudofaa vazirligi yiliga 6000 dan ortiq Javelin raketalarini ishlab chiqarish kutilmoqda. Avvalroq Ukraina AQSh rasmiylaridan har kuni 500 ta Stinger Zenit raketalari va tankga qarshi Javelin raketa komplekslarini yetkazib berishni so'rayotgani aytilgandi.